Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan tasdiqlangan reja dasturiga asosan ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati yo'nalishida faoliyat olib borayotgan sohaviy xizmatlar va barcha shahar tuman ichki ishlar organlarining ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlari hamda kadrlar bilan ta'minlash guruhi katta inspektorlarining kasbiy bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida o'quv mashg'ulotlari tashkil etilmoqda. Joriy yilning 21-fevral kuni o'tkazilgan navbatdagi o'quv mashg'ulotlari ham ichki ishlar vazirining ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash yo'nalishidagi me'yoriy hujjatlari to'g'risida xodimlarga batafsil tushunchalar berildi. Xususan ichki ishlar organlarida patrul tekshiruv guruhlari faoliyatini tashkil etish, yosh xodimlar bilan ishlash tizimini takomillashtirish, xizmat, jangovar jismoniy va axloqiy psixologik tayyorgarligini oshirish hamda xodimlarni ijtimoiy himoya qilish faoliyatini yanada takomillashtirish to'g'risidagi ichki ishlar vazirining tegishli buyruqlarining mazmun mohiyati atroflicha yetkazildi. Xodimlarning bilim saviyasini oshirishga qaratilgan o'quv mashg'ulotlari davom etmoqda.